masjidni oldidan uy bu videoni jo'natib qo'yinglar uchtepa tumaniga keldik latif guzar mahallasiga o'zbekona 3,5 yarim yer maydoniga ega bo'lgan uyni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz mahallamizni ko'rishingiz mumkin asfalt qilingan keng mahalla uchta mashina bemalol o'tadi marhamat ko'rishinglar mumkin sotilayotgan uyimizni fasaddan ko'rinishi uyimizni razmerini ham aytaman fasad o'n to'rt metr uzunligi yigirma besh metr bo'lyapti mana bu buyoq tarafda qo'shnini devoridan uyimizni tugayapti endi marhamat ichkariga kirib xonadonni sharoitlarini ko'ramiz ketdi bismillah darvozaxonaga kirverish shunaqa chiroyli ko'rinishda bo'lyapti va marhamat hovlini ko'rishinglar mumkin juda ham chiroyli fayzli xonadon ekan ko'ryapsizlar remontlari yaxshi holatda turibdi uy egalari ikki ming o'n beshinchi yil полный uyni remont qilishgan ekan ho'p past tarafda bino ko'ryapsizlar ikkita xonasi bor kelinglar shuyoq tarafdan boshlab ko'rsatishni davom etamiz qadrdonlar past tarafdagi binoda u yoq tarafida bitta yotoq xonasi va bu tarafida mehmonxonasi bo'lyapti marhamat yo'llakni ham bitta ko'rsatib o'tamiz mana shu eshik bilan past tarafdagi binoga kiriladi va bu yoqda bitta umumiy yuvinish xonasi hojatxonalari bo'ladi nar ham bitta eshik qoldirilgan binodan kirish uchun va bu tarafda bitta hovli uchun umumiy hojatxonasini ko'rishingiz mumkin bu tarafda oshxona qilingan ovqatlanib e, o'tiriladigan yana e, zonasi joylashgan endi asosiy binoni ko'rib chiqamiz va shu o'rinda bu joyni ham ko'rsatib o'taylik bu asosiy binoni deyarli yarmidan ko'proq foizi yer to'la qilingan ekan mana bu yoqdan tushiladi end narsalar turgani uchun hozir ko'rsatib bera olmaymiz beroai xonalarni ichini ko'rib chiqamiz ketdik ho'p zinadan chiqishimiz bilan mana mana bu joyiga e'tibor beringlar kafil terib qo'yilgan kak mini летний кухня uchun mo'ljallangan ekan endi marhamat binoga kiramiz kattagina ayvon o'n ikkiga to'rt adashmasam kattalikda bo'lyapti va birinchi ko'radigan xonamiz bu kattagina bitta keng mehmonxona remontlari hali yaxshi holatda turibdi videoni oxirgacha ko'rib turinglar hozir narxini ham aytamiz endi bu tarafdan yotoqxonani ko'ramiz bu yotoqxonamizning ichida yuvinish xonasi alohida hojatxonasi alohida qilingan Ko'rishingiz mumkin o'ng burchagida bo'lyapti va oxirgi xonamiz darvoza darvozaxonani tepasi balxonada joylashgan marhamat oxirgi xonani ko'rishingiz mumkin bu darvoza darvozaxonani tepasida joylashgan balxona bo'yapti ko'ryapsizlarmi qadrdonlar masjidni shundoq orqasidagi uy eslatib o'taman uch yarim sotixli yer maydoniga ega bo'lgan uyimiz ikki yuz yigirma ming dollar so'rashyapti uy egalarini raqami video ostida bo'ladi o'rtada makler rieltorlar yo' to'g'ridan to'g'ri egalariga aloqaga chiqaverasizlar tepasida kelib savdolashsanglar ozgina o'tib beriladigan joylari bor telefon qilaverasizlar